assalomu alaykum foydali maslahatlar kanaliga xush kelibsiz men iroda kosmetologlik o'qiyapman sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman bugungi videomiz jinsiy a'zo ayollarning jinsiy a'zosi haqida mikroblarni o'ldirish va ayniqsa juda ko'p qashinishi qichishishi jinsiy a'zodagi barcha problemalar uchun sizga bir osongina muolaja ko'rsatib bermoqchiman bu usulimiz tabiiy usul bo'lib uy sharoitida ham o'zingiz tayyorlab olishingiz mumkin bizga kerakli bo'ladigan timyan deyiladi o'rischasi tмян turkiyada bu bahorachalarda sotiladi kekik deb qo'yiladi buni choyni ham qilib ichishi mumkin Choyini oddiygina damlab ichasiz oddiygina damlab ichgan choyingiz nima uchun foyda bo'ladi oshqozon kasalliklari uchun ovqatni hazm qilish uchun Ve gripteki mikropların öldürüşü için bu çay biz cüde hem mühüm boladı. Fakat biz bugün çayını emez. Ayollarge bu şaraiti da cinsi azo üçün kendi kılıp muhalaca değerliyemiz. Çünkü örsat bir mahçıma biz geriyeli boladı gen. Fakat bu tümeyen boladı. Ve bir stakan su. Elbette men hazırge ta sizge tayarlaş üçün azgine kılıp körsatamayın. Siz bunu küçük yine kasırlıkadan yani hem köprak işletersiz. Çünkü fakat bu muhalaca sizge yetmezliği mümkün. Bir stakan o digine soğuk suyumuzunu olamız ve üstüge bir çay kaşığı timyanını solamız. Kegin 15 dakika devamı da kaynatamız. Bu olacağımız 15 dakika devamı da kaynadı. Görünüp durgendik sarık siveti de buldu. Endi ise süzüp alamız. albattaki bu muolajani mana holatda qaynar holatda ishlatishingiz mumkin emas ozgina ilishini kutamiz chunki bu bilan chayimiz bu muolaja orqali jinsiy a'zolarni yaxshilab chayib kunda 2 mahal har kuni toza ushlasangiz jinsiy a'zodagi qashinishlar qichihishlar вideleniya kelishi sovuq olganligi va jinsiy a'zodagi sizni barcha rohatsiz qilgan problemalardan qutulishingiz mumkin bo'ladi bu muolaja bezaror bo'lib qo'rqmasdan ishlatishingiz mumkin bunga o'xshagan uy sharoitida yangi muolajalar bilan sizlar bilan birgalikda yangi videolarda ko'rishgungacha albatta videomizga layk like bosishni unutmang kanalimga obuna bo'ling o'zingizga yaxshi qaring, allohga manat bo'ling